Assalomu aziz yurtdoshlar, mana koronavirus anchalik rivojlanib ketdi. Hozir dolzarb masala, dolzarb tema hype-ga aylanib ketdi desak ham adashmayman. Shuning uchun Yaponiyada hozir bizni o'zbeklar zarazit bo'lganmi, kasallanganmi, yo'qmi, shuni bilish maqsadida Yaponiyadagi O'zbekiston elchixonasiga ishlayotgan o'sha Jo'rabek Hasanov degan Yaponiyadagi o'zbek yoshlar assotsiatsiyasi asoschisiga bir telefon qilib, u kishini men taniyman, shuning uchun bir telefon qilib so'raymiz, qani biz o'zbeklarni ichida shu koronavirusga chalingan, virus olinganlar bormi yoki yo'qmi? Javob bermadilar. Menimcha zanit bo'lsalar kerak. Hamma xavf, hamma o'ylayapti, nima qilaylik endi. Bir xillar menga SMS qilyapti, aka Yaponiyaga borsak bo'ladimi, xavflimi, xavfsizmi? Obshi hammasini hisoblasa 7 kishi kasal bo'pti. U ham 4 kishi Wuhan provinsiyasidan, Xitoydan kelganlar. 2 kishi ana shu Yaponiyaning o'zida kasal bo'pti, istmasi chiqib doktorga boribdi. U aniqlashicha u kishi 60 yoshlik bir boboy odam, Yaponiyaning Nara degan joyida u kishi avtobus haydarkanlar, turistlar tashakkurlar. Maska qilganlariga qaramasdan ham virus o'tibdi, chunki avtobusi ichidagi o'sha turistlar o'sha Xitoydan, o'sha epitsentrdan bo'lgan ekanlar o'sha fuqarolar. Maktab bolalari o'tib ketyapti. Maska qilmagan hech kim, unchalik vahima emas Yaponiyada. Bizda o'zbeklardan esa hech kim hali kasal bo'lmagan Yaponiyada. Kecha kuni Yaponiyadan Xitoyga bir samolyot maska va har xil o'sha virusdan saqlanayotgan kiyimlar, maxsus kiyimlar yuborishdi va 200 kishini Xitoydan olib kelar ekan, o'sha Wuhandan evakuatsiya qilinar ekan. Eshitishimcha bizlarni O'zbekistonlik sportchilar, futbolistlar o'sha Xitoyda qolgan ekan. Ularni qaytib kelishiga hech kim qo'ymayapti ekan. Xitoy qo'yib yubormayapti yoki O'zbekiston qabul qilmayapti kasallik tarqalmasligi uchun. Yaponiya esa o'zining fuqarolarini olib kelish uchun charter reyslarni yubordi. 200 kishini bugun olib kelar ekan. Bundan tashqari yana 650 kishini yana olib kelish loyihasi qo'yilgan ekan. Ularni yangiliklarda ko'rdim internetda. Yaponiya o'zining fuqarolarini Xitoyga qolib ketmaslik, ularni olib kelib, mana shu yerda davolab, karantin qilib plan qilingan ekan. Eng achinarlisi azizlar, maska taqib yursa ham kasallik o'tar ekanda qarang. Va azizlar hamma so'raydi, u koronavirusni davosi topildimi, yo'qmi? Davosi topilibdi. Gonkong shahrida o'sha davosi topilibdi bu kasallikni, lekin ularni odamlarga tadqiqot qilib, odamlarga sinash uchun 1 yil vaqt kerak ekan. Hayvonlarga sinash uchun esa bir necha oylar kerak bo'lar ekan. Toza. Oydaymas. Hello, genki. Mana maktab bolalari o'tib ketyapti. 3-4 ta siz maska qilmagan, lekin faqat bir kishida maska borligini ko'rdim. Shunaqa azizlar, hozirgi yangiliklar shulardan iborat edi. Azizlar, hozircha koronavirus haqidagi ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, klass bo'lsin va kanalga obuna bo'ling. Abizatlina rahmat sizlarga. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun kommentariyalar yozing, o'zingizning fikringizni bildiring, savollar bo'lsa savol bering. Bir kun xudo xolasa bitta live video qilaman. O'sha prямой efir jonli suhbat o'tkazamiz. Kimga qanaqangi savollar bo'lsa, savol berasizlar, javob berishga harakat qilaman. Xayr azizlar, rahmat.